Bu doktor COVID-19'dan ölüş onlarını canlandırmakta. İnsanda kislorod darajasi 80 dan pastga tushib, 1 daqiqada 40 marta nafas olsa, ko'z oldi mana shunday ko'rinadi. Ko'z oldingizda mana shunday manzara paydo bo'ladi. Hayotingizning so'nggi onlari bunday bo'lmasligini tilagan bo'lardim. Kislorod apparati ulangan bemorga qaradim. U mendan oilasiga yaxshi ko'rishini aytishimni so'radi. Chunki o'ladiganga o'xshayman dedi. Va u haq edi. Ko'p o'tmasdan vafot etdi. Shunda nodir bir hamkasbimni o'ta xorg'in holatda va bu unga qanchalik og'ir ta'sir qilganini ko'rdim. Laringoskop va kislorod shlangini olib xonaga kirdimda shu videoni oldim. Agar jamoat joyida niqob kiyishni boshlamasak, masofa saqlamay qo'llarimizni tez-tez yuvmasak, hayotimizning so'nggi onlari ko'zimizga shunday ko'rinadi. Practice social distancing. When we don't wash our hands frequently. Odamlarning bu talablarini bajarmasligi o'sha vaqtda meni qattiq ta'sirlantirgandi. COVID yuqtirgan ko'pchilik tirik qolishi haqidagi gaplar mutlaqo to'g'ri. Omadingiz chopsa xo'p, ammo shifoxonaga tushib, jonlantirish bo'limiga yotqizilsangiz va kislorodga ulansangiz-chi? Sizning tirik qolish imkoniyatingiz keskin tushib ketadi. Ishontirib aytamanki, niqob taqish, nafas olishingiz uchun ichingizga plastik parchasini tiqish hamda hayotingizning so'nggi soniyalari bilan yuzma-yuz qolishdan oson. Yana shuni ta'kidlaymanki, o'lganingizdan so'ng shaxsiy erkinligingizning ahamiyati qolmaydi. Sizga va'da beraman, bu siz ko'radigan so'nggi narsa bo'ladi. Onangiz, otangiz yoki bolalaringiz COVID yuqtirganda shunday holatga tushadi. Umrining so'ngida faqat shuni ko'radi. Bu o'ta jiddiy. COVID tarqamasligi uchun ehtiyotkorlik choralariga amal qilishingizni yolvorib so'rayman. Shunda bu kasallik sizga va suyuklilaringizga yetib bormasligining oldini olgan bo'lamiz.